Xitoyda hamma narsasi ham sifatli bo'lavermaydi, akalar. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Sepli гусеница li motoblok olaman deb yurgan akalarimiz bu videoni ko'rmasangizlar bo'lmaydi. Endilikda e'tibor berishingiz mumkin, ko'pchilik dehqon akalarimiz mana shu гусеница li motobloklarni olaman deb anchagina mehnat qilib, pul to'plab yurishadi va oddiy motobloklardan narxlari qimmat bo'lgan гусеница li motobloklarni olishda agregatlarini sifatini qanday qilib tekshirib olishni bilishmaydi. Shuning uchun hozir biz sizlarga agroservis do'konlaridagi 7 ot kuchli гусеница li motobloklarimizni qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlari va narxlarigacha tanishtirib o'tamiz va motobloklarni qanday qilib простой modeldaligi yokida original modelligini ajratib olish farqlarini ham tanishtirib o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boring, akalar. Oddiy motobloklardan qimmat narxlarga sotiladigan гусеница li motobloklarni sifati tomonlama, quvvati tomonlama va agregatlari tomonlama qaysi joylariga qarab ajratib olish kerakligini hozir video davomida sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. E'tibor berishlaringiz mumkin, bu гусеница li motobloklarimizni aytib o'tganimdek, olishdan maqsad qator oralarini yumshatishda va плуг larda yer haydashlik uchun va baquvvatligi, мощный ligi tomonlama boshqa oddiy balonli motoblokdan ishini unumligi ko'proq bo'lganligi uchun mana shu гусеница li motobloklarni ko'pchilik dehqon akalarimiz tanlab sotib olishadi. Buni qulayliklari, akalar, 50, 60, 70, 90 agregat oralariga bemalol tusha olishida. Seplarni размер lari 16 santimetrli qilib ishlangan bu гусеница li motobloklarimizni hozirgi kunda bizni do'konlarimizdan kelib, aytib o'tganimdek, agregatlarini o'zimizda ishlab chiqarilgan variantlaridan xarid qilib olishlaringiz mumkin. E'tibor bering, Xitoyda ishlab chiqarilgan bu чизель imizni atroflari чугунный qilib ishlangan va listlari ham oddiy yupqa listlardan ishlangan bo'ladi. Bu Xitoy davlatining o'zini yeriga mo'ljallangan. Endi bizni yerlarda ko'pchilik dehqon akalarimiz biladi, qattiqroq, toshliroq va shag'alli joylarda ham ekin ekib foydalaniladi. Shuning uchun baquvvatroq va мощный qilib, e'tibor beringlar, чизель larimizni tayyorlab qo'yganmiz. Xohlaganlar uchun bitta agregat orasiga yurib ishlashlik uchun, xohlaganlar uchun ikkita agregat orasiga tushib ishlash uchun чизель larimiz tayyor bo'lgan, akalar. Xo'p, гусеница li motobloklarimizni birinchi navbatda qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni tanishtirib o'tib ketamiz. Bu гусеница li motobloklarimiz aytib o'tganimdek Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan. Bu гусеница li motobloklarimizni yoqilg'i turi benzinli va солярочный variantlaridan mavjud. Bu гусеница li motobloklarimizni ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, yoqilg'i turi benzinli bo'ladi. Motorlari 170 motor, 7 ot kuchli motorlardan qo'yib ishlangan. Xo'p, bu motoblokimizda yurgizish joylari заводной orqali yuradi. Soatiga yarim litr benzin расход qiladi, akalar. E'tibor berishlaringiz mumkin, harakati через ремень orqali bo'ladi. Shkiflarigacha splenli shkiflardan qo'yilgan bo'ladi. Bular avtomat коробка hisoblanadi, akalar. Motoblokimiz yurgandan keyin avtomatik harakat bo'lib turadi bu yerda. Shuning uchun splenli shkiflardan qo'yilgan. Ikkitadan ремень lar bilan jihozlangan, pastki tomonda reduktor qo'yilgan. Reduktorlarni ham усиленный qilib olib kelganmiz, akalar. Ko'pchilik akalarimiz biladi, bu reduktorlari anchagacha xizmat qilishligi uchun original bo'lishligi kerak bo'ladi. Undan tashqari seplarini ham печать li original seplardan olib kelganmiz. Boshqa joylardan xarid qilib olishlaringizda ham mana shu videoni ko'rib, seplarni solishtirib olishlaringizni tavsiya beramiz. Mana shu turdagi R va L печать li seplardan olishlaringizni tavsiya beramiz. Va reduktorlari 350 talik katta reduktordan olishlaringizni tavsiya beramiz. Nima uchun deydigan bo'lsangiz, biz гусеница li motobloklarda ishlatib ko'rsatib berish davomida eng простой modelini ham, eng original modelini ham ishlatib ko'rsatib berganmiz. Eng sifatli bo'lgan original modeli 350 talik коробка ligi chiqqan. Bular, e'tibor bering, mana shu boltni yechib, qora boltni yechib, ichida o'zi заводской солидор lari bo'ladi. Bularga солидор solib ishlatilishi kerak bo'ladi. Bu гусеница li motobloklarimizni hozirgi paytda, e'tibor beringlar, aytib o'tganimdek, 16 santimetrli цепь lar bilan jihozlangan varianti 50, 60, 70, 80, 90 размер largacha tusha oladi. Bu гусеница li motobloklarimizni ham rollarini uzun variantidan olib kelganmiz. Orqasiga mana shu turdagi agregatlarni qo'yganingizda ham sizga xalaqit bermasdan boshqarishingiz uchun juda ham qulay hisoblanadi. E'tibor bering, rollarini ham buriladigan, o'ngga, chapga burilish uchun qulay qilib olib kelganmiz. Undan tashqari rollarini pastga, tepaga qilib o'zingizga moslab ishlatishlaringiz mumkin. Bular, aytib o'tganimdek, avtomat коробка hisoblanadi. Oldiga ikkita, orqaga bittadan скорость lari bor. Скорость ga urganingizdan keyin, e'tibor berishingiz mumkin, gazni qo'shadigan bo'lsangiz, o'zi avtomatik harakatga keladi. Agarda gazni qaytaradigan bo'lsangiz, joyida to'xtab turaveradi, akalar. Xo'p, bu гусеница li motoblogimizda, e'tibor beringlar, o'chirib yoqish funksiyalari bu yerdan, включатель dan bo'ladi va aytib o'tganimdek, yurgizish joylari заводной orqali bo'ladi. Bu гусеница li motobloklarimiz uchun mana shu turdagi orqasiga agregatlarni qo'yib, 50, 60, 70 agat oralariga bemalol kultivatsiya qilishda ishlatishlaringiz mumkin va undan tashqari orqasida turgan agregatlarni xohlasangiz qo'yib, xohlasangiz olib qo'yib ham foydalanishlaringiz mumkin. Mana shu turdagi универсальный чизел lar, agat oladiganlarni qo'yish uchun agregatlarimiz tayyorlab qo'yganmiz. Xohlaganlar mana shu чизел larni o'rniga kattaroq лапка lardan qo'yib, agatlarni olish uchun ham ishlatishlaringiz mumkin. Va undan tashqari bu гусеница li motobloklar uchun bitta agat orasiga tusha oladigan 50, 60, 70 agat oralariga регулировка bo'ladigan чизел larimizni ham tayyorlab qo'yganmiz. Bu yerdan болт lari bo'shaydi va размер lari kengayib, torayib, bemalol bitta agat orasiga tushib ishlashlik uchun mo'ljallangan. O'zlaringiz bitta-bitta baho berib qo'yasizlar, akalar. Profildan emas, anchagina qalin prutlardan foydalanilgan poyezdda relsi bo'ladi, akalar. Undan tashqari atrofi karkas qilib, profildan to'qib chiqilgan, сварка largacha контактный сварка larda qilib ishlangan bo'ladi. Лемех larini, akalar, ingichkaroq, qalinroq qilib moslab beraveramiz. Kim qanday xohlaydigan bo'lsa, o'sha лемех lardan qo'yib beramiz. Лапка lar deysizmi, agat oladiganlar deysizmi. Oddiy mana shunday tunukadan ko'ra, akalar, mana shunday agregatlardan olib foydalaninglar. Xudo xohlasa, duo qilib ishlatasizlar, akalar. Xo'p, bu dehqonchilik uchun ishlatiladigan bu гусеница li motobloklarimizda faqatgina чизел, agat olish uchun emas, o'zini komplektlarida, e'tibor beringlar, dorilarni solish uchun, ekinlarni ekish uchun 50, 60, 70 ga o'zgara oladigan сеялка apparatlarimizgacha qo'shib beriladi va undan tashqari o'zini bir korpusli agat oladiganlarigacha qo'shib beriladi. O'zini komplektlarida universal плуг lari ham bor, akalar. Bu universal плуг ni ko'pchilik akalarimiz biladi. Xohlagan размер ga o'zgartirib ishlatishlik uchun mana shu turdagi гусеница li motobloklarimizga komplekt holatida olishlaringiz mumkin. Xohlaganlarga komplekt holatida, xohlaganlarga гусеница li motobloklarimizni ham o'zini отдельный xarid qilib olishlaringiz mumkin. Hozirgi paytda bu гусеница li motobloklarimizni narxiga qiziqqan akalarimiz uchun гусеница li motobloklarimizni eng arzon modellarini 450 dollardan boshlab 850 dollargacha har xil turdagi assortimentlari bor. Komplekti agregatlarni qaysi birini qo'shib olishingizga qarab va гусеница li motoblokimizni солярка li, benzinligini tanlashingizga qarab narxlarni kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. E'tibor bering, bu гусеница li motobloklarimizda, aytib o'tganimdek, mana shu turdagi чизел lar va boshqa turdagi agregatlarda qo'yib ishlatishlaringiz mumkin. Dehqonchilik bilan shug'ullanadigan akalarimiz, oddiy motoblok olishga shoshilmaymiz. Гусеница li motoblok olayotgan paytingiz mana shu video murojaatni ko'rib, tanlab olishlaringizni tavsiya beramiz, akalar. Kimga qaysi bir гусеница apparatlar va boshqa turdagi motobloklarni eng arzon joyidan оптом baza narxida olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun ekranga nomer qoldirib qo'ydik. Bizni manzillarimiz: Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agro Servis do'koni. Bizni do'konlarimizda agregatlarni o'zini ham отдельный xarid qilib olishlaringiz ham mumkin. Чизел lar deysizmi? Чизел larda bitta agat orasiga tushadigan, ikkita agat orasiga, uchta agat orasiga tushadigan har xil variantlardan bor. Kelib bularni отдельный motobloklaringiz uchun sotib olishlaringiz mumkin. Ekranga nomer qoldirib qo'ydik. Batafsilroq, to'liqroq ma'lumotlarda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, Bemalol tanishib borishlaringiz mumkin. E'tiboringlar uchun rahmat. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yishni ham unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.